Xalq tilida qonkasal, ya'ni teleroz. Hozirgi kunda eng ko'p uchrab turgan kasallik. Kelib chiqish sabablari kanalar, burgalar qoramollarni chaqishi natijasida kelib chiqadi. Bu kasallikni belgilari shunday ko'rishimiz mumkin: doimiy temperatura, limfa bezlarining shishishi, molni oldingi orqaga doimiy tebranishi. Shu kabi belgilar borki, demak, molimizda teleroz, ya'ni qon kasaliga gumon qilishimiz mumkin bo'ladi. Kasallikni davolashda birinchi navbatda Babkatrin Forte, ya'ni bu tana haroratini tushiradi, qondagi parazitlarni o'ldirish uchun Teosayt preparatidan foydalanamiz. Teleroz natijasida ikkilamchi kasalliklar rivojlanadi va buni oldini olish uchun Oksidon Forte 20 foizligidan foydalanamiz. Samo Agro kompaniyasi Yevropa davlatlaridan O'zbekistonga to'g'ridan to'g'ri katta partiyada veterinariya, agronomiya preparatlarini olib kiradi. Mana shu yerda ko'rib turgan barcha brend firmalarni O'zbekistondagi yagona dileri hisoblanadi. Xususan, Babkoni ko'pchilik biladi. Shu yerda turgan brenddagi barcha kompaniyalar bilan to'g'ridan to'g'ri ishlaydi. To'rt konteyner o'g'itlarimiz kirib keldi. Biz bu yuklarni to'g'ridan to'g'ri O'zbekistonning 12 ta viloyati bo'ylab yetkazib beramiz. Manzilimiz Samarqand shahrida, o'sha Bog' Shamol chorrahasida kelganingizda, Selxoz instituti ro'parasida joylashgan. Vetaptikachi, veterinar akalarimiz uchun zo'r imkoniyat. Pastdagi telefon raqamlariga aloqaga chiqing. Barcha turdagi veterinariya, agronomiya preparatlariga оптом narxlarda buyurtma bering.